Xo'sh, ushbu video orqali qanaqa savollarga biz javob topamiz? Amerika Qo'shma Shtatlarining universitetlariga talabalik vizasini qanday olsa bo'ladi va qay tarzda u yerda o'qib scholarship, ya'ni stipendiyalar olsa bo'ladi? Target xalqaro maktabining asoschisi va rahbari Bekzod Jalilov bilan tanishamiz. Bekzod, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otabek, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Bekzod, meni qayerga olib kirdingiz? Bu sertifikatlar muzeyi yoki galereyasi? Authorized center, ya'ni aynan o'sha universitetga o'quvchi tayyorlaydigan, ularning talabini bajara oladigan maktab sifatida biz ularni shartnoma qilganmiz. Shunaqa bir maxsus bir anekdot bor. Bir kuni o'qituvchiga savol berishgan. Sizning hayotingizda eng siz sevgan 3 ta so'z aytib o'ting deganda o'qituvchilar aytishgan: iyun, iyul va avgust. Umid qilaman sizlar bunaqa o'qituvchilar toifasiga kirmaysizlar. Biz o'qigan paytda maktablarimizda o'quv xonani albatta nomeri bo'ladi. 10-mi, 11-mi, 12-chi xona. Bu yerda esa men ko'rib turibman Westminster universiteti deb yozilgan. Bu yerda mana Inha universiteti, bu yoqda Singapur universiteti. Buni tushuntirib bersangiz. Oxford, Cambridge'larda qolaversa 2 ta kallasi bor yoki 4 ta qo'li bor, 4 ta miyasi bor odamlar o'qimaydi. Biz va sizga o'xshagan oddiygina yigit va qizlar o'qiydi. Dunyoning eng katta kutubxonalaridan biri bu New York Public Library va undan tashqari Washington shahrida dunyoning eng katta kutubxonasida bo'lganimda bu Kongress kutubxonasi. U yerda men mana shu muhitni yaxshi ko'rgandim. Target xalqaro maktabining maxsus consulting departamentiga keldik. Ushbu departamentning rahbari Bunyodbek Jalilov bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabek. Va alaykum assalom. Va grantlar haqida barcha ma'lumotlarni biz ota-onalarga va talabalarga bepul maslahat beramiz. Ba'zida bepul degan so'z sizni sevaman degan tushunchadan sal ustunroq turishi ham mumkin. A, 4 yillik bakalavr. Demak, bu 4 yillik bakalavr va har yiliga siz demak 18500 dollardan yutdingiz. Amerika elchixonasiga murojaat qiladi va shu orqali vizaga topshiradi. Bu imkoniyat talabalarga viza olish shansini bu yerdan turib topshirishga nisbatan ko'proq oshirib berishi mumkin bo'ladi. Ota-onalarimizga ham juda ham yoqadigan nozik joyi. Har oyda ota-onalar farzandining ko'rsatkichini ko'rib turadilar. Eng yuqori ball olgan, o'sha oylik imtihonlarimizda eng yuqori ball olgan o'quvchilarimizga biz stipendiyalar ajratamiz. Bu hali maktab doirasida bo'lmagan. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Bundan 21 yil oldin men maktabni tugatgandim. O'sha paytda meni 3 ta masala qiynardi. Birinchisi bu har xil maktab, sinf va men bilmagan fondlarga pul topshirish. Ikkinchisi bu bilim sifati va uchinchisi nima uchun mana maktabim meni chet elga, oliy o'quv yurtlariga yubormaydi. Xudoga shukr, oxirgi paytda O'zbekistonda mana shunday xususiy maktablar ochilganki, siz o'sha maktabni o'zida eng boshida kerakli shartnomada ko'rsatilgan summani to'laysiz, juda ham sifatli bilimlarni olasiz va aynan o'sha maktabni o'zi sizni chet elga, oliygohlarga yuborishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Toshkent shahriga xush kelibsizlar. Mana shunday maktab haqida men sizlarga bugun aytib beraman. Ushbu maktabning nomi Target xalqaro maktabi. Xo'sh, ushbu video orqali qanaqa savollarga biz javob topamiz? Eng birinchisi, bu aynan mana shu maktabni boshqa maktablardan bo'lgan farqi. Talabalarga, o'qituvchilarga bo'lgan talab, narx-navo va ushbu videoni agarda oxirigacha tomosha qilsanglar, Amerika Qo'shma Shtatlarining universitetlariga talabalik vizasini qanday olsa bo'ladi va qay tarzda u yerda o'qib scholarship, ya'ni stipendiyalar olsa bo'ladi. Demak, ushbu videoga hozirdan o'zidan bitta like bosib qo'yamiz va tomosha qilishni boshlaymiz. Qadrli do'stlar, hozirda biz Target xalqaro maktabining asoschisi va rahbari Bekzod Jalilov bilan tanishamiz. Bekzod, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otabek, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Bekzod, aytingchi, nima uchun men o'z farzandimni o'rta ta'lim maktabiga emas, aynan sizning xalqaro maktabingizga berishim kerak? Chunki bizning maktabimiz aynan biznes va IT ga ixtisoslashgan maktab bo'lib, bunda faqatgina asosiy fanlar chuqurlashtirilgan tartibda o'qitiladi. Ya'ni asosiy fan deganda biznes va IT ga ixtisoslashgan fanlar. Masalan, matematika, ingliz tili, arab tili,
va liderlik salohiyatini oshiruvchi biznes va motivatsion treninglar. Qaysi yoshdan biz farzandlarimizni sizga berishimiz mumkin? 5-sinfdan boshlab 11-sinfgacha bo'lgan barcha maktab yoshidagi o'quvchilar bizning maktabimizda o'qishi mumkin bo'ladi. Demak, o'rta ta'lim maktabiga bormay, bemalol mana shu maktabga borib, natijada shahodatnoma deymiz, attestat deymiz, shu hujjatlar ham bolalarimizga beriladimi? Albatta, bu hujjatni berishimiz uchun bizga Vazirlar Mahkamasi tomonidan litsenziya berilgan, aynan 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan maktabni biz xizmatini ko'rsatishimiz uchun maxsus litsenziya bilan taqdirlanganmiz. Ushbu litsenziyadan tashqari yana qanaqa ruxsat beruvchi biror sertifikatingiz bor? Aha, maktabimiz demak oldimizga maqsad qo'yganmiz. Bizning maktab faqatgina xalqaro universitetlarga o'quvchi tayyorlash vazifasini bajaradi. Demak, xalqaro universitetlar bilan biz o'zaro shartnomalar va maxsus sertifikatlarga egamiz. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'plab universitetlari, Yevropadagi Polsha universitetlari, Latviya, Litva universitetlari, Germaniya universitetlari, Angliya universitetlari, bundan tashqari Osiyo davlatlaridan Malayziya, Singapur universitetlari bilan ham kelishuvimiz va sertifikatlarga egamiz. Sertifikat deganda, bilasizmi, authorized center, ya'ni aynan o'sha universitetga o'quvchi tayyorlaydigan, ularning talabini bajara oladigan maktab sifatida biz ular bilan shartnoma qilganmiz. Juda ham yaxshi. Sizga mana shu maktabga o'qishga kirish uchun bolajonlarimizga qanaqa bir talablar belgilangan? Talablarimiz asosan ularning xulq-atvoriga qo'yilgan. Ya'ni bilamiz, maktablarda har xil xulq-atvorga ega bo'lgan o'quvchilar juda ham ko'p. Biz aynan kelajakda lider bo'lishni istagan, ya'ni liderlikka xohish istagi bor, ertaga kelajakda biznes sohasida ketaman degan o'quvchilarni qabul qilamiz. Ya'ni e'tibor bering, bu yerda zo'r o'qish shart emas. Biz o'zimiz o'qitib olamiz. Bizga faqat unda ishtiyoq va xulq-atvori yaxshi bo'lsin. Birorta imtihonlaring bormi? Bor, albatta. Xulq-atvorini tekshiradigan ustozlarimiz bilan o'tadi va bundan tashqari ingliz tilidan ozgincha bo'lsa ham ko'nikmaga ega bo'lganligini isbotlash uchun ingliz tilidan imtihonimiz bor va tanqidiy va mantiqiy fikrlash bo'yicha kichkinagina imtihonchamiz bor. Juda ham yaxshi. Endi qiziqishimiz uchun uyg'otib yubordingiz. Mana shu maktabni bizga batafsil tarzda ko'rsatib bersangiz. Marhamat, maktabimizga xush kelibsiz. Bekzod, meni qayerga olib kirdingiz? Bu sertifikatlar muzeyi yoki galereyasimi? Otabek, boya aytganimdek, bizga berilgan litsenziya va chet el universitetlari bilan qilingan sertifikatlarimiz barchasi mana shu yerga osilgan. Shunchalik ko'pmi? Albatta, bu yerda mana bu yerda va bundan tashqari IELTS imtihoniga tayyorlash masalasi bo'yicha British Council bilan ofitsialni kelishuvimiz, shartnomamiz bor va Cambridge Assessment bilan kelishuvlarimiz bor. Demak, o'shaning sertifikatini ham biz ko'rishimiz mumkin shu yerda. Ha, bu kimning rasmlari? Bu yerda bizda o'tgan yil bizda tayyorlanib Toshkentdagi chet el universitetlariga o'qishga kirgan va bizda yaxshi ko'rsatkich ko'rsatgan o'quvchilarimizga kontrakt pullarini to'lab berganmiz. Ya'ni bizda maxsus target grantlari mavjud. Demak, talabalar agar sizlarda yaxshi o'qishsa va Toshkent shahridagi xalqaro universitetlarga, ya'ni Westminster deylik, Singapur, Inha'ga kirishsa, sizlar hattoki ularning kontraktlarini to'lab berasizlarmi? Albatta to'laymiz. Mana kirsa bo'lar ekan. Bu yerda o'sha taqdirlash marosimlaridan lavhalar osib qo'yilgan. Qanday qilib to'laymiz degan savolda bizda yaxshi o'qish kerak, IELTS'dan 7 ball olish kerak va bizda ishlashi kerak bo'ladi. Biz shunday o'rgatamizki, universitetga kirgandan so'ng talaba o'zini kontrakt pulini ishlab topa olish kerak. Shu salohiyatga ega bo'lish kerak. Demak, u salohiyatga ega bo'lishi uchun qayerdadir ishlash kerak bo'ladi. Aynan bu narsani biz taklif qilyapmiz. Ya'ni o'zimizda qolib ishlash imkoniyatini beryapmiz. O'qituvchilarimizga yordamchi o'qituvchi bo'lib tushishi mumkin, administratsiyada ishlashi mumkin, boshqaruv menejmentda ishlashi mumkin. Xabaringiz bor, bizda 7 yil mobaynida Target o'quv markazi faoliyati bilan shug'ullanib kelganmiz va o'tgan yildan boshlab bizda Target xalqaro maktabiga asos solindi. Siz o'qituvchilar haqida gapirib o'tdingiz. Shu o'qituvchilarga qanaqa talab qo'yiladi? Otabek, keling, o'qituvchilarga qo'yilgan talablarni biz o'qituvchilarning o'zidan va o'qituvchilar xonasida gaplashsak nima deysiz? Ajoyib fikr. Marhamat. Amerikaning eng mashhur psixolog va motivatorlardan biri Dale Carnegie o'z vaqtida shunday degandi. Bu dunyoda o'qimaydigan talabani o'zi yo'q, lekin professional bo'lmagan o'qituvchilar yetarlicha.
Men bilamanki, aynan shu yerda, ya'ni target xalqaro maktabida barcha o'qituvchilar tajribali va kerakli ilmga ega. Kimlar hozir ular bilan tanishamiz. Sherali va Polat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aytinglarchi, eng asosiy talab nimadan iborat? Avvalambor, birinchi o'qituvchiga qo'yilgan talab bu ingliz tilidan ilm, ya'ni kamida ingliz tilida o'qituvchiga 7 IELTS darajasiga yetadigan ilmi bo'lish kerak. Bu birinchi talab. O'zingizda qanaqa IELTS? Manda IELTS'im 2016-yilda IELTS topshirganda 7 olganman. Undan beri tayyorlanib kelyapman. Nasib bo'lsa shu yil topshirmoqchiman. 8 chiqib qoladi degan umiddaman. Va ikkinchi qo'yiladigan talab bu bakalavr diplomga ega bo'lish kerak, pedagog bo'lish kerak. Uchinchi talabi agarda xalqaro sertifikat, CELTA, TESOL sertifikatlariga ega bo'lsa, nur ustiga alonur. Demak, CELTA'ni men eslatib o'taman, bu Buyuk Britaniyada beriladigan maxsus sertifikat, ingliz tilidan bemalol dunyoning 170 ta davlatida siz dars berishingiz mumkin. TESOL esa xuddi shunaqa faqatgina Amerika Qo'shma Shtatlarining sertifikati. Mana endi yosh domlalarga qarab savol beramiz. Polat, aytingchi, bu yerda dars berish uchun necha yillik tajribaga ega bo'lish kerak? Tajriba borasida eng kamida 2 yil tajribaga ega bo'lish kerak. Chunki tajriba juda ham muhim. Yosh o'quvchilarimizga keladigan bo'lsak, ular bu yerda o'zini tajribasini oshirib, assistent bo'lib ishlashlari. Ya'ni o'qituvchiga assistent. Albatta, ya'ni biz o'sha tajribali o'qituvchilar bu yerda ularga yordam berib, birgalikda bir jamoa bo'lib ishlab, ular o'zini tajribasini yana-yam orttirishlari mumkin. Tushunarli. Sizni tajribangiz necha yildan iborat? Men o'zim 20 yoshimda boshlaganman, hozir 28 yoshdaman, ya'ni 8 yillik tajribam bor ingliz tilida. O'zbekistonda aynan yosh o'qituvchilarni men ko'rgan paytimda juda ham xursand bo'laman, chunki o'z vaqtida Westminster universitetini birinchi prorektori bilan, ya'ni Alan Franks bilan intervyu qilgan paytimda u menga shu fikrni aytgandi. Ba'zida juda ham katta tajribaga ega bo'lmasa-da o'qituvchi, lekin undagi o'sha yosh entuziazm bo'lsa, o'sha entuziazmdan juda ham ko'p talabalarga foyda bo'lishi mumkin. Hurmatli ustozlar, sizlarga rahmat. Xudo xolisa yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Sizlarga aytgancha sabr tilayman, chunki shunaqa bir maxsus bir anekdot bor. Bir kuni o'qituvchiga savol berishgan. Sizning hayotingizda eng siz sevgan 3 ta so'z aytib o'ting deganda o'qituvchilar aytishgan. Iyun, iyul va avgust. Umid qilaman sizlar bunaqa o'qituvchilar toifasiga kirmaysizlar. Rahmat ataylar. Biz esa davom etamiz. Bekzat. Ushbu target xalqaro maktabiga kirib kelganda, reseptsiyadan keyin mana birinchi qavatni biz ko'rmoqchi bo'lsak, bu yerda mana o'quv xonalari va biz o'qigan paytda maktablarimizda o'quv xonani albatta nomeri bo'ladi. 10-chi, 11-chi, 12-chi xona. Bu yerda esa men ko'rib turibman Westminster universiteti deb yozilgan. Bu yerda mana Inha universiteti, bu yoqda Singapur universiteti. Buni tushuntirib bersangiz. Qarang, bizning maqsadimizdan kelib chiqilgan xona nomlarini qo'yish ham, ya'ni maqsadimiz chet el universitetlariga tayyorlash. Demak, har bir o'quvchi xonaga kirar ekan universiteti nomini eslaydi. Universitetning nomi kuniga o'nlab, yuzlab takrorlanadi. Demak, bu o'z-o'zidan inson psixologiyasida ushbu universitetga kira olayapman, ushbu universitetga o'zimni loyiq ko'ra olayapman degan ma'noni anglatadi. Demak, bu o'z-o'zidan ataylabdan bolalarning psixologiyasiga ta'sir qilish maqsadida maqsadimizga eltaydigan bir buyam bir detal sifatida qaraganmiz. Bundan dahshatlarini ikkinchi darsda ko'ramiz. Kiring, o'sha dahshatlarni birgalikda hozirning o'zida ko'ramiz. Target xalqaro maktabining ikkinchi qavatiga chiqqan paytingizda o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladigan xonalarni nomerlari o'rniga mana shunday men eng hurmat qilgan va o'z vaqtida malaka oshirgan universitetim nomi turibdi, ya'ni Oxford universiteti. Nimaga? Otabek, e'tibor bersangiz, birinchi etajimizda chet el universitetlari O'zbekistondagi filiallar nomi bilan atadik. Ana endi ikkinchi etajga ko'tarilganda dunyoning top universitetlarining nomi bilan atadik. Sababi bolalar aynan o'sha universitetlarga kira olishini o'ziga ravo ko'rsin. Va har kuni ushbu xonaga kirib chiqar ekan va bu nomni har kuni bir-biriga takrorlar ekan. Bugungi darsimiz qayerda? Oxford universiteti, Oxford xonasi, MIT xonasi va ular doimiy ravishda top universitetlar nomini takrorlaydi. Bu o'z-o'zidan ularning psixologiyasiga
oddiy universitet ekanda, kirsa bo'lar ekanda degan tushunchani olib keladi. Juda ham yaxshi. Ingliz tilida bir maqol bor-ku, Devil is not so black as he is painted. Tarjimasi bitta inson qilgan ishi albatta boshqa inson ham qilishi mumkin. Oxford, Cambridge'da qolaversa, ikkita kallasi bor yoki to'rtta qo'li bor, to'rtta miyasi bor odamlar o'qimaydi. Biz va sizga o'xshagan oddigina yigit va qizlar o'qiydi. Bu yerda Barcelona universitetini ko'rib turibman. Bu mana MIT, Webster universiteti, Fulbright universiteti, Madrid, mana Yale universitetini ko'rib turibman. Endi Begzod aytingchi, mana shunday top universitetlarga kirishda nafaqatgina o'qituvchilarni talanti, shijoati, tajribasi, balkim talabalarni kutubxonadagi bo'lgan ilmi, qolaversa self education deyishadi bu narsani, ya'ni o'zini o'zi o'qitish jarayoni. Shu bo'yicha nima deya olasiz? Qarang, Otabek aka, biz maktabni tashkil qilganimizda dünyanın 5 ta davlatini maktab o'qitish tizimasi, undagi sharoitlar haqida o'rganib chiqdik va Finlandiyada shu narsaga e'tibor berdikki, Finlandiya o'zining maktabdan so'ng abitgacha dars, abitdan keyin kutubxonada bolalarni dars qilishiga sharoitlar yaratib qo'ygan ekan. Keling, bizning ham kutubxonani bir ko'rib chiqamiz. Demak, holva holva deganingiz bilan og'zingizda hech qachon shirin tam paydo bo'lmaydi, shuning uchun ham hozir biz kutubxona haqida gapirdikmi? Kutubxonaga qarab yo'l olamiz. Albatta. Bilasizmi Bekzod, men dünyanın ko'plab kutubxonalarida bo'lganman, çünkü o'zim yashaydigan New York'ta dünyanın eng katta kutubxonalaridan biri bu New York Public Library ve undan tashqari Washington shahrida dünyanın eng katta kutubxonasida bo'lganimda bu Kongress kutubxonasi. U yerda ben mana shu muhitni yaxshi ko'rgandim. Ya'ni kirib borgan paytingizda hamma u yerga aynan kitob o'qish uchun, o'rganish uchun keladi va u yerdagi atmosfera o'zgacha. Xursand bo'lganim bu yerdagi kutubxonada xuddi shu atmosferani men ko'rib turibman. Aytingchi, ushbu kutubxonada nechta taxminan kitob bor? Bu kutubxonamizda 10 mingga yaqin kitoblarimiz bor. Bu har xil adabiyotlarda, asosan bu yerda ingliz tilida. Va har xil turlari bor mana. Journals, philosophy, politics. Lug'atlar har xil. Mana ingliz tilini o'rganishga bo'lgan IELTS tayyorlanishga kitoblar, general englishga, hattoki biznesga doir ham albatta kitoblarimiz bor. Chunki biz maktabimizni biznes va IT ga ixtisoslashtirganligimiz uchun biznes doirasida ham qo'shimcha adabiyotlarni keltirib qo'yganmiz. Na, menga yoqqani IELTS ga alohida, TOEFL ga alohida, demak, kategoriya berganinglar. Qani bolajonlar bilan tanishaylikchi, ular nimalar bilan shug'ullanishyapti ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimalar yozyapsiz? IELTS task 1 pie chart. Pie chart. IELTS task 1 bu writingdagi men eng yomon ko'rgan qismim. Sizga ham shunchalik yoqadi, yoqmaydimi? Yo, yoqmaydi deyman. Aha, nimaga? Chunki o'rganish kerak. Yo, buni o'rganish kerakligini hamma biladi. Lekin akademik essay sizga osonroq emasmi? Ikkinchi qism. İkinci kısım sonra, lakin bari birinci kısım yok ki buna, değil mi? Topu doğru. Siz bana şu imtihanda, kaysa birden başlayırsınız, birinci akademikten başlayırsınız mı, yoki graf esseden mi? Graf esseden, çünkü hem çünama, hem kaysa bana bir yokat. Onda sizge bir bipul maslahatım var, hazırca bipul. Siz akademik esseden başlayın, çünkü onun kopruğa bu haberlerde ve o kıyırağı hesaplandı mı? İşleriz gavet. Demek, kütüphane bana cüdeyem yoktu. Bu yerde tahminen ne işte adam sığadı? Bu kutubxonamiz sig'imi 200 kishiga mo'ljallangan. Bular mana abitgacha asosiy darslarda va abitdan keyin mana shunaqangi o'z ustida ishlash darslari. Otabek aka, bilasizmi, men buni Finlandiya maktablaridan o'rgandim. Ya'ni maktab ochguncha men 5 ta davlat o'rganib chiqdim. Aynan o'sha maktablarda mana shunaqangi kutubxonalar bilan jihozlangan ekan. Ve meni o'quvchilarim ham o'sha chet el miqyosidagi o'quvchilar kabi o'zini his qila olishi uchun aynan mana shunaqa kutubxona tashkil qildim. Chunki maqsadim meni o'quvchilarim ertaga dunyoning top universitetlariga kiradigan o'quvchilar bo'lishi kerak. Sizni o'quvchilaringiz dunyoning top universitetlariga kirish uchun mana ham bir kichkina hissa bor. Juda ham xursand bo'lardim. U hissa bir sovg'a orqali, ya'ni men yozgan kitob orqali bo'ladi. Ushbu kitobni men oxirgi 2,5 yil davomida yozdim. Kitobning nomi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100ta uchrashuv. Bu oxirgi 18 yil davomida dunyoning 52ta davlatida o'z kasbida professional va mashhur bo'lgan 100ta inson bilan qana qilib tanishganim.
ular bilan nimalar haqida gaplashganim va eng asosiysi ulardan qanaqa hayotiy saboq olganligim haqida. Mana shu kitobni tantanali tarzda sizga men topshirmoqchiman, chunki bu kitob ushbu kutubxonada agar tursa va yoshlarimizga agarda qanaqadir bo'lsa ham foyda keltirsa, nur ustiga ala nur bo'ladi. Juda ham xursandman Otabek aka, juda ham xursandman sizga mana o'quvchilarimiz hammaligisi havas qilishadi. Aynan o'zimizni millatimizdan chiqib Amerikada shunaqangi bir va albatta yuzlab insonlar bilan suhbat olib borgansiz. O'ylaymanki, bu kitobimiz aynan bizning yoshlarimiz uchun zo'r motivatsiya bo'ladi degan umiddaman. Minnatdorman. Salomat bo'ling. Ushbu kitob sizga emas, kutubxonaga. Albatta. Rahmat. Demak, hozirda kutubxonadan to'g'ri chiqib biz qayerga borishimiz kerak? Ana endi biz chet el bilan hamkorliklar tuziladigan va o'quvchilarimizni chet elga jo'natadigan consulting bo'limiga boramiz. Demak, ushbu consulting bo'limiga biz borib, u yerda barcha demak mutaxassis bilan tanishganimizdan keyin siz bilan yana ushbu videoni oxirida ko'rishamiz. Kelishdikmi? Albatta. Demak, videoni oxirida ko'rishganda ko'rishguncha. Yaxshi qoling. Target xalqaro maktabining maxsus consulting departamentiga keldik. Ushbu departamentning rahbari Bunyodbek Jaliyev bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Otabek. Xush kelibsiz. Assalom. Xush vaqt bo'ling. Bunyodbek, endi consulting deganda biz maslahatlar deb tushunamiz. Aytingchi, bu maslahatlarning narxi qancha? Bu yerda barcha maslahatlar, ya'ni chet elda o'qish ketish bo'yicha viza jarayonlari haqida va grantlar haqida barcha ma'lumotlarni biz ota-onalarga va talabalarga bepul maslahat beramiz. Ba'zida bepul degan so'z sizni sevaman degan tushunchadan sal ustunroq turishi ham mumkin. Aytingchi Bunyodbek, hozirgi paytda ko'proq qaysi xarakterda savollar sizga kelib tushmoqda? Ham ota-onalardan, ham talabalardan. Hozirgi paytda ko'pchilik yoshlar va ota-onalar Amerikada o'qish bo'yicha ko'pchilik qiziqishadi va Amerikaga qanday qilib borsam ekan degan savol orqali deb qo'ymaysizmi? Albatta, shunaqa deymiz. Lekin Amerika ketishda o'zini etaplari bor. O'sha etaplardan qanday qilib o'tish kerakligini biz tushuntirib beramiz yoshlarga va ota-onalarga. Mani obunachilarimni eng qiynayotgan savollardan biriga javob bersangiz. Viza masalasida. Sizlar viza bo'yicha Amerikaga, demak, talabalik vizasi bo'yicha yordam bera olasizlarmi yoki yo'qmi? Biz har bitta talabaga Amerikaga ketish bo'yicha viza jarayonlariga 100% yordam beramiz. Va viza olish uchun barcha sabablarini birgalikda talaba bilan amalga oshiramiz. Va vizaga hech kim hech qachon garantiya bermaydi, lekin vizani qanday qilib olish kerakligini biz tushuntirib beramiz va unga kerakli bo'ladigan barcha sabablarini 100% birgalikda bajaramiz student bilan. Demak, prezident Jo Bayden sizning o'g'il otangiz va vitse-prezident Kamala Harris sizning katta xolangiz bo'lsa ham, viza masalasida bu narsa sizga umuman yordam bermaydi, hurmatli do'stlar. Aytingchi, mana maslahatlarning ichida scholarship, stipendiya masalasida ham qanaqadir bir gaplar bormi? Chunki Amerikada o'qish dunyodagi eng qimmat o'qish hisoblanadi va azgina bo'lsa-da, hech bo'lmasam qisman stipendiya olsa biz talabalarimiz, ularga demak bu katta yordam bo'ladi. Bu masalada ham maslahat bersam? Ha, albatta, biz har bitta universitetda ko'rib chiqqan paytimizda biz asosiy e'tibor beradigan narsamiz bu kontrakt summasi va o'shanga mos keladigan qancha grant, ya'ni scholarship universitet beradi. Bizda talabalarga va biz albatta har bitta talabamiz uchun scholarship olishga biz 100% harakat qilamiz va bizda shunaqa talabalar bor. Hozirgi paytgacha ketgan hamma studentlarimiz biz aytishimiz mumkin scholarship olishgan va biz hozir ham o'sha endi ketmoqchi bo'lgan talabalarga ham o'sha scholarshiplarni qanday qilib olish, qancha miqdorda olish, hamma narsasini biz tushuntirib beramiz. Va buni albatta amalga oshiramiz. Unda keyingi savol. Aytingchi, mana shunday scholarshiplarni, ya'ni stipendiyalarni olgan birorta talaba bilan bizni tanishtira olasizmi? Biz mana shunday baxtli insonlar bilan tanishaylik. Albatta, bizda hozir bitta talabamiz bor. Yaqindagina Arizona universitetidan scholarship yutib oldi. Scholarship miqdori $18,500. $18,500. Ha, albatta. Va u talabamiz hozir bizga kelgan koordinatorimiz bilan keyingi etaplarni maslahatlashib, keyingi rejalarni tuzishmoqda. Uning ismi Mirjalol. Ular siz ham bemalol suhbatlashishingiz mumkin, o'zining tajribalarini so'rab. Va alaykum assalom Mirjalol. Men sizni tabriklayman, bu juda ham katta yutuq.
Aytingchi, Arizona universitetida 1 yillik o'qishi narxi qancha? 1 yillik to'lov kontrakti umumiy hisobda 36700 dollar hisoblanadi. Demak, 36700 dan biz 18500 ni ayirib tashlaymiz, to'g'rimi? Va qancha qoladi? Yarmi qoladi, 50%. Ya'ni 50% qoladi. Bu faqat 1 yilga, to'g'rimi? Bu 2 yillik o'qish. Ya'ni magistraturami? Yo'q, bakalavr. Bu bakalavr 2 yillik. 4 yillik. A, 4 yillik bakalavr. Demak, bu 4 yillik bakalavr va har yiliga siz demak 18500 dollardan yutdingiz. Juda ham yaxshi. Men sizga omad tilab qolaman va bittagina savolim bor. Mana shu scholarship uchun siz nimalar harakat qildingiz? Qanaqadir bir bizni obunachilarga internetda yozilmagan, tesha tegmagan, lapatga tegmagan maslahatlaringiz bormi? Eng katta maslahatim shuki, o'zlarini har tomonlama o'zlarini sinab ko'rishlari kerak. Masalan, faqatgina akademik, ya'ni o'qish tomoni emas, tashqi masalan qo'shimcha mashg'ulotlarda ham o'zlarini sinab ko'rishlari kerak. Masalan, o'zlarining talantlari bo'lishi mumkin sportda, o'sha sportda ham biror bir yutuqga erishgan medallar bo'lsa, ular ham scholarshipga o'zining alohida har bir universitetni alohida veb-saytida so'rashadi, shunaqa talanting bormi deb so'rashadi. Shunda jo'natish kerak. Ya'ni bir isbot sifatida. Keyin ular ham umumiy olganda o'qishga kirish haqidagi xatni berish davomida ular ham shu faktorlarga e'tibor qaratishadi. Qadrli do'stlar, Amerika Qo'shma Shtatlarida 10 mingdan ortiq universitetlar bor va har birining talabi o'zgacha. Bitta universitetning talabi ikkinchisiga umuman o'xshamaydi. Ularning hammasini siz ushbu universitetni veb-saytidan bilib olishingiz mumkin, lekin bitta talab deyarli ko'p universitetlarda o'xshab ketadi. Bu siz aytib o'tgan, demak, boshqa sohalarda, qolaversa yo'nalishlarda bo'lgan yutuqlar, medallar, demak, volontyorlik faoliyati, ijtimoiy hayotda demak ishtirok etganinglar, ularning hammasi inobatga olinadi, to'g'rimi? Albatta. Omad va xudo xolisa Arizona universitetida ko'rishganda ko'rishguncha. Bunyodbek, mana bu yerda men ko'rib turganimdek, bu sizlarning natijalaringiz. Ya'ni qaysi Yevropa universitetlariga sizlar talabalarni yuborgansizlar va ularni talabalik vizalar, to'g'rimi? Albatta. Ko'proq mana Polshani ko'rib turibman, yana qaysi davlatlarga yuborgansizlar talabalarni? Latviya, Polsha, Vengriya va Angliyaga yuborganmiz. Va hozirgi paytda Amerika natijalarimiz bor, Amerikaga. Mana Amerikaga ko'rib turibman, Amerika Qo'shma Shtatlariga. Bu yerda-da. Amerika vizalarimiz bor, hozirgi paytda prosesida ketayotgan universitetlar bor, ya'ni Vengriyaning vizalari, Italiyaga yaqinda boshlaymiz va Germaniya bo'yicha yangi proyektlar boshlaganmiz va shaxsan o'zim ham Yevropaga borib, universitetlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilgan holda yangi imkoniyatlarni yaratib kelganmiz va bularni yaqinda uje talabalarga tatbiq qilishni boshlaymiz. Bunyodbek, aytingchi, bilamizki AQShga viza olish nihoyatda qiyin. Ba'zida oyga borish osonroq AQShga borgandan ko'ra. Demak, birorta Yevropani ko'zga ko'ringan zo'r universitetiga borib, o'sha yerda deylik bakalavr o'qib yoki bakalavr o'sha 1-2 yilni o'qib turib, ushbu universitetni tramplin tarzida ishlatib, Amerika Qo'shma Shtatlarining universitetiga ham yubora olasizlarmi? Ha, albatta, hozirgi paytda biz shu prosesni yo'lga qo'yganmiz. Chunki ayrim talabalar bor, to'g'ridan-to'g'ri risk qilishga qo'rqishadi, chunki viza olishga ham o'rtacha 1000 dollar riskovat qilish kerak bo'ladi. Agar viza ola olmasa, o'sha summaga kuyishi mumkin bo'ladi. Biz talabalarga shunaqa imkoniyat beramizki, Yevropaga boradi va Yevropada 1 yilcha o'qiydi. 1 yilcha o'qiydi-da, o'sha 1 yil o'qigandan keyin o'qishini transfer qilishi mumkin yoki bo'lmasa bakalavrni bitirib magistraturaga Amerikaga topshirib ketishi mumkin bo'ladi. Va bu jarayonda viza prosesi ancha yengilroq bo'ladi. Nimaga? Chunki vizaga o'sha davlatda kiradi. Yevropaning o'zida o'qib turgan hududidagi Amerika elchixonasiga murojaat qiladi va shu orqali vizaga topshiradi. Bu imkoniyat talabalarga viza olish shansini bu yerdan turib topshirishga nisbatan ko'proq ochirib berishi mumkin bo'ladi. To'g'ri, bunga hech qanaqa garantiya yo'q, lekin nisbatan imkoniyatlarni ko'tarishimiz uchun bu ham bir tramplin yo'limiz, bir to'g'ri yo'l deb biz hisoblaymiz. Qadrli obunachilar, demak, Yevropa universitetlariga bo'lgan vizalarni ham garantiyasini sizlarga hattoki OBSE-ni raisi ham bermaydi, lekin harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Va keyinchalik aynan Amerikada o'qimoqchi bo'lsanglar, ba'zi bir o'sha Yevropaning ko'zga ko'ringan universitetlari orqali ham borsa bo'ladi. Aytingchi, Bunyodbek, ushbu konsalting markaziga murojaat qilish uchun qaysi telefon raqamlarini biz terishimiz kerak? Bizning telefon nomerlarimiz, call center nomerimiz bor.
71-292-99 nömer orqali yoki bo'lmasa biz o'sha Instagram sahifalarimizga ham bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bizning koordinatorlarimiz aytishimiz mumkin, har kuni ishlashadi. Nechadan nechagacha? Ertalab 9dan kechqurun 7gacha ishlashadi. Va yakshanba kuni ham ishlaymiz biz. Ayrim ota-onalar, davlat ishida ishlaydigan ota-onalar yakshanba kuni dam olish kuni bemalol o'zini farzandlari bilan kelib bizdan koordinatorlarimizdan ma'lumotlarni olib, o'sha Amerikaga qanaqa qilib ketish kerak, nima hujjatlar taqlash kerak. Chunki hafta davomida ularning vaqtlari bo'lmasligi mumkin, lekin biz ular uchun yakshanba kuni ham ishlaymiz va ularga kerakli barcha ma'lumotlarni haftani dam olish kuni ham berib boramiz. Qadrli do'stlar, har ehtimoliy qarshi ushbu konsalting markazining nomer telefonlarini ekran tagida qoldiramiz va Instagram uchun ularning profilini ko'rishga mana shu yerdan bitta значокni ko'ramiz va Instagramda qolaversa barcha ijtimoiy tarmoqlarda ushbu konsalting markazini topib bemalol murojaat qilishimiz mumkin. Bunyodbek, sizga omad tilayman va xudo xolisa ko'plab o'zbekistonlik talabalarni aynan scholarship, stipendiyalar bilan birgalikda Amerika Qo'shma Shtatlarini barcha zo'r universitetlariga va Yevropa universitetlarini zo'r va Yevropa davlatlarini zo'r universitetlariga yuborishga umid etaman. Salomat bo'ling. Biz esa davom etamiz. Bekzod, biz hozirda consulting departamentida bo'ldik va ko'plab bizning o'zbek talabalari grantlar asosida Amerikani va boshqa universitetlarini oliygohlariga o'qishga kirayotganini ko'rib, juda ham bir xursand bo'ldik. Lekin har qanday oliygohga kirayotgan paytda O'zbekistondami, Yevropadami, Amerikadami bitta bir muammoli joy bor-da. O'sha muammoli joy haqida yaponiyalik yozuvchi Banana Yoshimoto shunday degandi. Imtihon albatta bu yaxshi, faqatki agar siz uni qabul qilayotgan bo'lsangiz, topshirmayotgan bo'lsangiz bo'ldi. Demak, bu har qanday bo'lgan imtihon bu juda katta stress va depressiya. Aytingchi, mana shu Target xalqaro maktabida qanaqa imtihonlarga sizlar tayyorlaysizlar? Demak, maqsadimizdan kelib chiqib, biz xalqaro universitetlarga o'quvchi tayyorlaganligimiz uchun bizni asosan IELTS imtihonlariga tayyorlaymiz. Ya'ni o'sha Angliyaning mashhur IELTS imtihoni bu dunyodagi barcha universitetlarga o'tadigan imtihon va bu imtihon topshirgandan so'ng o'sha British Council tomonidan sertifikat beriladi, IELTS sertifikat. Demak, aytganingizdek, imtihon bu bir stressli bir holat. Lekin biz o'quvchilarimizga har oyda o'zlashtirish darajasini tekshirish uchun har oylik imtihonlar tashkil qilganmiz. Va bu o'z-o'zidan haqiqiy IELTS imtihoniga kirganda stressni yengishi uchun va o'zining bilim salohiyati aynan shu imtihonga mosligini oyma-oy tekshirib borish imkoniyati bor. Bu o'z o'rnida ota-onalarimizga ham juda ham yoqadigan nozik joyi. Har oyda ota-onalar farzandining ko'rsatkichini ko'rib turadilar. Ana endi Amerikaning top universitetlariga biz maqsad qo'ydik. Bu top universitetlarga aynan Amerikaning SAT imtihoni o'sha imtihoniga tayyorgarlik kurslari bizda mavjud. Bu aynan 10-chi va 11-chi sinflik davrida o'tiladi. Xo'p, undan keyin bizga murojaat qiladi ingliz tili o'qituvchilari. Ishlasam bo'ladimi sizlarda? Sizlarda talablar qanaqa? Biz aytdikki, xalqaro sertifikatga ega bo'lishingiz kerak. Lekin xalqaro sertifikati yo'q bo'lgan ingliz tili o'qituvchilariga biz shunaqangi kurslar tashkil qildikki, CELTA va TESOL imtihonlariga o'sha sertifikatga ega bo'lish tayyorlov kurslarini ham tashkil qildik. Qarang, bundan tashqari bizda viloyatdan keladigan o'quvchilarimiz uchun maxsus yotoqxonalarimiz ham mavjud. Maktabimizga uncha uzoq bo'lmagan, yaqin joyda maktabga tegishli bo'lgan yotoqxona mavjud. Bu yotoqxonada barcha nonushtalar, obed, kechki ovqat, komendant nazorati, medsestra nazorati barchasi muhayyo qilindi. Yoshligimda shunaqangi maktab bo'lishini orzu qilardim. O'zim ham mana Surxondaryodan kelib, Toshkentda o'qib, Amerikani ko'rdim, boshqa qildim, chet ellarni ko'rdim va ushbu havaslarimni hozirgi yoshlarga zo'r sharoit qilib yaratdim. Va ota-onalarga yana bir zo'r yoqadigan joyim, o'quvchilar ertalab kirayotganda telefonlarini olib qo'yadigan meni ahrana dedi-ku. Securityimiz, ya'ni nazoratchimiz barcha o'quvchilarni qo'lidan telefonni olib qo'yadi. Ishqirib, u telefon olib qo'yganlarida ikkinchi telefon ham chiqib kelmaydimi keyin dars paytida? Yo'q. Buni biz nazorat qilishni barcha o'quv xonalarida, koridorlarda, zallarda, oshxonada, hamma joyda
ovoz yozadigan kameralarimiz mavjud. Bu kameralar orqali bizni kuzatib turadigan nazoratchimiz barcha o'quvchilarni holatini kuzatib turadi. Agar kimda-kim yashirib olib kirishga urinsa ham, kameraga tushib qolish ehtimolligi juda ham katta. O'shaning uchun bu narsani o'quvchilar biladi va kameraga tushganlar nima qilamiz bilasizmi? Axloqiy jazolarimiz bor. Jismoniy emasmi chiqarib? Yo'q, jismoniy emas, axloqiy, ya'ni o'sha to'g'ri yo'lga ketishi uchun va bizni ichki qonun qoidalarimizga bo'ysunishi uchun kichkinagina axloqiy jazolarimiz ham mavjud. Bundan tashqari jazo bor joyda albatta bonuslar bo'lish kerak. Bonusga biz yaxshi o'qigan har bir sinfdan 2 bolaga stipendiya ajratganmiz. Ya'ni eng yuqori ball olgan, o'sha oylik imtihonlarimizda eng yuqori ball olgan o'quvchilarimizga biz stipendiyalar ajratamiz. Bu hali maktab doirasida bo'lmagan. Juda ham zo'r axloqiy jazoga misol keltirsangiz. Misol uchun she'r o'qib berishmi? Yo'q, o'yin berishmi? Oshxonamizda idish yuvish mumkin. Oshxonaning polini yuvish mumkin. Bu aynan bolaga ertaga biznes bo'laman, biznesmen bo'laman, biznes lady bo'laman deganga bir og'ir jazo. Ertaga men pol yuvyapman desa, o'ziga uje hamma o'quvchilar orasida qiynaladi. Shu jazoga tushmaslik uchun ham bolalar qonun qoidalariga bo'ysunishadi. Tushunarli. Umid qilaman, target xalqaro maktabida talabalar kamroq pol yuvishadi va kamroq ijtimoiy yuvishadi va albatta qoidalarni hech qachon buzishmaydi. Bekzod, imtihonlar haqida aytib o'tdingiz va dars o'tish jarayoni haqida ham aytib o'tdingiz. Bu borada bir polshalik tadbirkor bor, Slavomir Rublyovskiy degan. U o'z vaqtida shunday degandi. Aslida hayotimiz davomida bizga eng zo'r darslarni aynan imtihonlar beradi. Men sizga shunaqa bir niyatim borki, ushbu maktabda siz tayyorgarlikni amalga oshirayotgan imtihonlar bo'yicha, bu juda qiyin imtihonlar, siz aytib o'tdingiz, bu IELTS, bu SAT, bu CELTA, bu TESOL, bu juda qiyin imtihonlar, SAT plus SA, mana shu imtihonlar bo'yicha zo'r natijalar bo'lsin. Talabalarimiz bu imtihonlardan qo'rqishmasin va shunaqa bir zo'r natijalarga ega bo'lishsinki, dunyoning eng hurmatga sazovor bo'lgan o'sha Harvard, Cambridge, Yale, Stanford, Oxford universitetlarida o'qish ularga nasib etsin va shu jarayonda aynan siz sababchi bo'lishingizda men sizga tilakdoshman. Shu joyda qo'shimcham bor edi. Aynan shunaqangi dunyoning top universitetlariga kirish uchun bolalarda yetarlicha motivatsiya talab qilinadi. Yetarlicha o'ziga bo'lgan ishonch talab qilinadi. Biz aynan shuni ustida shaxsan o'zim motivatsiya va biznes treninglarni o'zim olib boraman. O'quvchilarni aynan top universitetlarga o'zini loyiq ko'ra olishligini men ta'minlashga harakat qilyapman. Bu o'ylaymanki, bizning o'zbek yoshlariga, bizning millatimizga eng zo'r bir yutuq bo'ladi degan umiddaman, xudo xolasa. IT sohasida biz urug'i berdik, IT sohasida ham amaliyotlarni aynan shu maktabimizning mana shu media xonasida ular amaliyot o'tashadi. Bu bizning bir yana bir kulchaviy joyimiz. Juda yaxshi. Ishlaringizga omad, xudo xolasa yana bir zo'r natijalar bilan bizni kutib olasiz degan umiddaman va yana bunday suhbatlarni hali ko'pini albatta shu yerda o'zida uyushtiramiz. O'ylaymanki, bu uchrashuvimizga vergul qo'yamiz. Nuqta emas. Nuqta emas. Buni hali ancha davom ettiramiz. Kelishdik. Ishlaringizga omad va eng oxirgi iltimos, obunachilar agarda mana shu target xalqaro maktabga murojaat qilishmoqchi bo'lsa, qaysi telefon raqamlari va qolaversa qaysi manzil bo'yicha ular murojaat qilishsa bo'ladi? Biz Toshkent shahar Sergeli tumanida joylashganmiz. Shokirarx ko'chasi 85-uy. Sergelining 4-chi metro bekati. Shundoqqina yonida. Metro juda ham qulay. Call centrimizga murojaat qilishlari mumkin. 71 kodi bilan 200-07-37 raqamlariga. Bundan tashqari onlayn orqali Instagram, Facebook, Telegram, YouTube orqali bemalol bizni topishlari mumkin. Nima deb yozish kerak u yerda? Target Live deb yozsalar bizni topadi va Instagramlarda Target International School yoki umuman Instagramda targetimizni ham o'quv markaz profili, consulting profili, maktab profillari barchasi mavjud. Bemalol onlayn orqali ham ular topishlari mumkin. Biz onlaynda ichki muhitimiz, qaysi dars jarayonlaridan, natijalarimiz, meni biznes motivatsion treninglarimdan lavhalar,
qo'yib boryapmiz. Bemalol ular bizni onlayn kuzatishlari mumkin. Tushunarli. Bunda sizga omad. Rahmat. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqgan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Times, u yerda siz ijodim ilk namunalari va premyeralarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tsenzurasiz tomosha qilishingiz mumkin. O'sha kanallarga va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lish hozircha bepul. Shuning uchun mana shu bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, inglizcha subscribe. O'sha shundoqini bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Target xalqaro maktabida ko'rishganda. Ko'rishguncha.